Boraver, hozir boryapti. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Xo'p, bugun yakshanba. Xo'p, 23 fevral ekan. Soat 9:20 bo'ldi. Ba'zi sabablarga men kech qoldim. Bugun mahallamizni hashari bo'ladi, To'laboyda, shu qabriston hashari. Xo'p, shu bahona mahallani ham, shu ariqlarini, xullas mahallani ham obod qilish uchun ikkiga bo'lindik. Mahallani odamlari. Assalomu alaykum. Ya'ni 86, 87, 88, 89, 95 ta yil, ular ichida biz ham bor, 5 ta yil qabristonga ketyapmiz. Qolgan hamma shu mahallamiz o'zida qolyapti. Mahallamiz o'zida shu ariq ko'lanadi, soy ko'lanadi, qanaqa ishlar bo'lsa shu ishlarda qilinadi. Biz shu qabristonga borib, qabristonda obod qilib qo'yamiz. Har yili o'zi martda, martda oxirrog'ida bo'lar edi. Bu yil Ramazon oyi bo'lganligi uchun hamma ro'za tutadi. Shuning uchun martda qilmadik-da, vaqtliroq mana bu fevralda uyushtirib yubordik. Fevral bo'lsa ham mana havo issiq, shu 4 kun 5 kundan beri ancha havolar isib, quyosh chiqib, iliq bo'lib turibdi. Sizlar yaxshimisiz? Hozir men mahallaning ichiga kirib ketyapman. Ustozimni olib olaman. Xabarlaring bo'lsa, shu elektrli qilyapman. O'rtog'im ham ustozim bo'lgan Ahmadjon, shuni olib olishga kirib ketyapman. O eshik tagida qarab turibdi. Sizlar mahalladamisizlar? Yo'q. Ishga ketyapsanmi? Ha, sizlar bilan ketyapman. Ha, qabristongami? Ha, yur, chiq. Sizlar Akbar akamchi? Kimligam bilmayman. Usta to'rttasiga. Assalomu alaykum. Man to'la qizillab tashlaysiz. Hozir Sumka olmadingizmi? Yo'q, olganim yo'q sumka. Kerak emasmi? Moshinangizda yo'q o'rta. Mashinangizga kecha oldingiz-ku. Nechida keldi ishdan? Sumka kerak emas dedimi? Hisobda bor. Sobir akam ham xizmatdalar mana. Man nima qilib ketyapman-da, tanishtirib. Buni Ganjirovonimizni mahallasi. Buni chap qo'lda kichkinagina ariqcha bo'lib qolgan, shuni kovlashimiz kerak. Kovlashi kerak qolganlar. Biz nimaga ketyapmiz? Qabristonga. Salom, qutqarib bizni. Ketyapmiz Iqbol aka. Assalomu Ya ish alaykum. tugadi, yerda qilib bo'ldi, qolganlar. Yo'q, bizniki alohida ekan. Alohida shu, давай tezlashdi, baqa keyin ish ko'p, tezda o'rib, давай. Hop. Ha, shu tikonlarda chopishimiz kerak mana. Qalin qalin tikan. Bu yerda hozir 5 ta yil bor aytganimdek, 86, 87, 88, 89, 90. 90 ko'rinmayapti-yu. 90lar. Qani? Kimdirlar mosir olib kiribdimi? Mosir ham bor, boshqa narsa ham bor. Bekka stolba keladi bular turganchaga. Buni stolbani ro'parasiga bitta keladi, keyingisiga bitta keladi. Bu yerda gap sovuqlar olma, to'g'ri tushunasizlar. Chapdan birinchisi eng ashaddiy. Mana nima mahalla faxriysi. Ha, Yusuf akam faxriylar. Mahalla faxriysi. Chapdan birinchi eng yomoni deydi. Nima yomonlik qildingiz siz? Jim yurasiz. Zimdan ish qilasiz shekilli, ama. Odiljon aka olib boraylik sizni. Mana ancha qilib qo'ydi. Ancha ishlab qo'ydi mana. To'plab yoqib yuboryapti. Ha. Bu yerda yilda bir ko'rinadigan o'rtoqlar ham bor ekan. Ha, bu tomonda mana to'planib turganlar 90-yillar mana. Ha, u tomondagilar kim ekan? Bu tomondagilar 88-yil shekilli, o'rda. Ba'zi 86-yillar. Buni tutunda haqida 87-yillar bor. Xudoga shukr, hammamiz ahilmiz. Ko'ngillilar chiqyapti. Motorolga yuklanyapti, o'zi shundog'i. Buni aylantirib olib kelamiz ekan. Bundaqasiga. Sizlar bu yerga kelaveringlar, mana bu yerga. Ular aylanadi. Sohib qayerdasan? U ana Nodir aka ayting, qani? Nodir aka boshqa. U tomonga o'tsalar o'tasiz aka. Ana sohib hali shoh bor ekan, uyla endi. Arqa tomonda, soyda chekkasida, ha. O'sha yerga hozir borsang, odamlar kirib, ha ha qilib olib borar ekan chekkaga, keyin Samsung kirib, Samsung nima qilib borar ekan. Tozalab borar ekan, kovlab. O'shanga hozir Iqbol akam telefon qilib shuni deyishdi. Borib shuni ha ha deb olasan ekan, bo'ldi. Bo'pti. Og'irmi bunisi? Qo'yyapmiz. Arqaroqqa. Ko'tar. Yo'q. Oldi ko'tarilib ketib Ha, qolmasin. shunaqa bo'lgan. Jindi. Sindiradi, ha? Bo'ldi. Yo'q, sizga tortinglar, tiralib qoldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'taramiz endi. Ya endi Kamaz o'tib olarsin. Kamaz o'tib olarsin. Bo'ldi, men yo'l Sorry. turaman. O'tirib olar. To'xtab turing, to'xta. To'xta. Haydang endi Ulug'bek aka. Baqa, baqa islarmi? Ya ya, bu Choynak kelib qoldi. Davay, davay. Ana qo'lingizdan qo'ying. Ko'tarmasdan, qani ha? Baravariga. Ha, ha, ha. Ko'tarmanglar, qani ha? Yo'q, kulmaymiz, ko'tar itavar. Ana, ana. Kela, kela, kela. To'g'riladik. Nima bo'ldi aka? Ya bu tarafga itaramiz aka, Iqbol san tarafga itar. Kattalar nimasi shu? Ha. Bo'ldi. Qashoringlar. Chiq odil. Ya buni prislab oringlar endi, sof chiqdi. Ye, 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 ye hoji aka. Lumlab oring. Lekin tutundan yugurib chiqadi. Yomon yondi. Oldida 4% olib beraman. Shu bilan bugungi hasharimiz tugadi. Bu qolgani endi o'sha To'laboyliklar bor. Bundan tashqari nima bor? Urgancha bog' bor. G'ishxona bu yerga qo'yilmaydi. O'zim uchun olib qo'yay. Iqbol, farqli. Bu yil 92larmidi? Bu yil. Ha. Begali shetda edi hozir. Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keyin gapirib qo'yaveraman mana. Bunga gap topib bo'lmaydi ana shu. Aslida. Olimovlarni jag'i tinch. Yetadi, yetadi. Bormi og'riq? Sen bir tarafta buzib beraversan, bilganini so'rab. Nimani? Birinchi laganga beramiz, bitta to'g'or qilsang, ular ko'tarib olibdi. Video olish stabilizator ham yaxshi. YouTube'da bor ekan. Necha pul oldingiz? 430 dollar. Ya bu nimada qancha? Bera olinglar, mana ham solardim. Mana. Kishini solyapti, beringlar bunga.